Yo do'stlar, bu Instagram tarjimamiz. Bu 100 ta bo'llik videoni olamiz. 100 ta bo'llik. Allaqachon hamma bilgan 100 ta bo'lganimizni. Bilmaganlar ham bor, shuning uchun shunaqa qilib videoni olib yubordimda, qaytadan bu. Mana 5 ta bor, shu 5.5 oshib ketaveradi, 10 ta. Sanamasdan ketsak ham bo'ladi, 15, 20, 25, 30, 40, 35 ekan. Endi 40. Endi bir qiyin bo'ladi. Ha. Qiyin-da bexlar. Mayli, hozir sizlar mana shu yoqqa yana qaytib kelamiz. Men maqsadim oxirigacha borish. O, diladim 45. 50, 55. Yo'q. Aytib qo'yay. Bundan o'tishni iloji bor lekin, iloji bor. Men sizlar ham ko'rganman-da, do'stlar. Jonimga tegib ketdi bu parkur. Anchadan bir video chiqmagani va men YouTube'dan ketganim haqida menimcha juda ham ko'p kishi beradi. Shuning uchun YouTube'da qaytganimda ham bilishlari ham mumkin. Shuning uchun men YouTube'ga qaytdim. Sizlar uchun qaytdim-da, shu 100 ta obunachi 12-yanvar qaytaychi edim, lekin birdan yig'ib berdinglar 100 ta obunachi. Kecha bo'lgan, kecha o'sha 3-yanvar kuni bo'lgandi-da. Shuning uchun shuni o'ziga chiqardim. Shuning uchun do'stlar, rahmat sizlarga. Men 100 ta obunachi yig'ganimlar uchun. Keyingi maqsadim esa shu obunachilarni keraklar, obunachilarni 150 tiqib qo'yaylik, mayli. Ha,